odam ham zerikib ketdi, ishni o'rib ishni o'rib ham daraxt qaraylar vash voy kattaligini. Mayli bir uyimga borib zal xordi qolay, mayli kengalajamiz. O! Cho'zi? Mani uyimmi shu? Nahotki, o birinchilar bizga 800 dollar yig'ib bergan bo'lsa, nahotki, nahotki, ishongim ko'zlarim ishongim kelmayapti yoki bu tushmi? Ancha tushmas, o'ngim. Bu qani borib ko'ramiz o'zimmi uyim. Ancha o'g'ri narsa 800 dollar yig'ib bo'lgan. Fua, uyum mu? Fuyu. Wow, wow. Vashi uyum, biri uyum ne? Rahmat umrasizlar, adush 800 dollar yig'ib bergan uchun adush rahmat. Hammanglar joyinglar sog' bo'lsin. Boringlarga shukr. Rahmat, juda katta bo'ldi, men juda xursand bo'ldim. Mamun qayli uyimimiz qaraylar, juda katta yashil rangda bo'ldi, juda kattaroq bo'ldi. Hop. Vau, mashinam turishini. Vau. O, ustaga. Assalomu alaykum ustaga, yaxshimisiz, timsiz? O, lider qalaysan, yaxshimisan, timsan. Qarochi, vobshe zo'ribdi-yu uying. Qarochi, uyingni vobshe bomba chiqib tashladim, vobshe bomba tashladim. Gap bo'lishi mumkin emas. Obnachilaring sirasi senga 800 dollarga berishdi. Lekin gap bo'lishmas, qo'yib qoldim lekin. Bir kun ichida 800 dollardan 800 dollar like emas. Pashti 1000 dollar like o'tib ketdi-yu. Vau, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Qo'yib qoldim sen obnachilaringga. Bazı youtuberlarga uyqu berardim, like yig'ilmasdi. Sanalarga obnachilaring vobshe udar ekan. Atak, qarama mashinang turibdi orqada, bilsang agar. Ha, xo'sh, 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 da mana mashinam. Qarochi, o'sha mashinangi garaj yetishmayapti, bilasanmi shuni? Agar obnachilaring shu videoda senga 1.5 ming dollar yig'ib berishsa, ili pachchasan yurt tashlab kommentariyalarni yurt bombalab tashlasa, senga men adushi uzum garaj qurib beraman. Obnachilaring senga yordam berishsa kerak, menimcha oligarxni yutishdi. Sen jetil qochib turing. Da, menimcha obnachilaring mana obnachilaring yordam bersa-da, amni qarang, uyini garajini qurib qurganini, mana shu o'shanda zo'r qilib bera olasizmi u garaj? Da, bemalol o'shandan senga zo'r, vobshe zo'rni qurib beraman. Sen ataksan obnachilaring 1.5 ming dollar yig'ib berishsin, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas, garajni ichini quramiz. Ha, bo'pti, rahmat sizga, do'shi. Ustaga bo'ldi, mana hammasi yaxshi, zo'r bo'pti, vobshe udar bo'pti. A, bo'ldi, unda men ketaman, menga ruxsat. Sog' bo'l. Aha, mayli, sog' bo'ling. Eshitdinglar, vobshe ko'rib qayrim bo'pti. Voo, pomidorni sotib olibdimi? Qanaqasiga? Chi? O, vuy. O, boy! Va boy! Oligarx chaqirdi. Qo'shni nimaga qalayapsiz? Qo'shni nimaga? Yaxshimisiz, Ahrorbek, tinchsiz? O, garajdan yorib-yoribsiz. Qarang, bir qarasiz ko'rsak bo'ladimi? Garaj. O, mabetlan. Vau! Lambo, bittada ko'ring, mana shuni xo'pdi. Yes. Xo'p, mana. Vau, lekin mana shu udar va tiyopsan bo'ladimi? Zo'nas ekan o'sha qo'shni gapi. Nasibsin, bizga ham nasibsin, bizga ham nasibsin. Le zo'nas ekan, mana uyna uyna turishga zo'rlansa ekan. Ha, bo'ldi, okey. Hop. O, men o'tirishga qanaqa qilib qo'yibsizmi? Vobshe. Amin obis ishdan chiqdi. Vau, vobshe zo'rsiz, bagajsiz, gap bo'lishi mumkin emas. Qo'shni, bu deyman, ikkinchi uy sotib oldingizmi deyman-da? Da, ikkinchi uyga sotildi, menga sotmoqchi bo'lib turganga mayli o'zim kichkina ofischa qilib oldim. Kirib ko'rsam bo'ladimi? Ha, kirib olaman. Da. Voy, vobshe kullerlar. Vau. Vobshe menga o'xshab qolibsiz, mayli, kalendar. Yaxshi, lekin zo'r, o'sish bor, o'sish bor. Mayli, mani ham uyimni ko'rdingizmi? Mani yashil uyimmi? Vobshe, mani yuborib, mana uyimmi. Do'rosmi? Mana ustaga o'tirdilar, mana shu yerda ketganlar, do'rosmi mana? Uyimmi ko'rasizmi? Uyimmi ko'rasizmi? Mana qani kirib ko'ring. Mayli, siz. Mana. Ha, zo'r ekan. To'g'rimi? Mana shu qilamiz, mana shu zo'r tashimiz biz. Do'rosmi? Qo'shni, qarang, sizga savol. Hop. Mana shu qishloqda pul sotish bo'yicha o'ynasak, kim ko'proq pul sochar ekan? Qo'shni, qo'ymadiz deb. Albatta siz yutasiz, vobshe bagajsiz-ku mandan. O'shin siz yutasiz, qo'shni siz yutasiz, vobshe zo'rsiz. Mayli, chiqib, abet bo'ldi deganda chiqib ketasizmi uyimdan? Ha, mayli, uyimga mana bora qoling. Mayli, yaxshi qoling. Mayli, sog' bo'ling. Ha, rahmat. Bo'pti.
Pas. Pas. Nima deydi? Pilcha pilcha chiqinda kim yutadi? O'zi bilib o'tibdi kim yutishini. Pas. Men qarab turasan zo'r. O'lmaysizlar menga 1.5 ta layiq berishadi. O'sha vaqtda zamdan garaj, o'sha vaqtda zamdan gaplashaman. Garaj quraman, sanikdan zo'r qilib quraman. Shon usta ketdilar. Bo'ldi, sanikdan o'shanikdan zo'r qilamiz dedilar. Bo'ldi. Xo'p. Yaxshi, o'kelar. Hammalarga ham ey, avvalan bor assalomu alaykum, assalomu alaykum sizlar bilan. Men aslidan o'kelar. Bu qishloqda biza o'rta hol biza va oligarx kelgan bu qishloqqa. O'sha oligarx biza yutishimiz kerak. Ya'ni qanday yutishimiz kerak? Sizlar like bosishingiz kerak, kanalga obuna bo'lishingiz kerak, kommentariy yozishingiz kerak. Asosiysi like, obuna. O'kelar, obuna bilan like ham bosishingizlar biza oligarx yutgan hisoblanamiz. O'kelar, ko'ringlar, rahmat hammalarga 800 likdan ko'p qilsangizlar. Bunisi videoda 1.5 ta like yig'singlar. Bizaga ustaga garaj va 4-5 narsa qurib berar ekanlar. Hammasi chotki idealni ekan. O'kelar, unda sekin-sekin videoni ko'rib maroqli dam olinglar. Qani ketdi u. Mayli, ketam tushib qoldi. O'tirib-o'tirib Lider Online kanaliga o'tirib-o'tirib vaysha, lekin Lider Online вообще gap yo'q. Mega Team jamoasi bilan kecha anaqa qildi, battle qildi, вообще zo'r. Xo'p. Esiladam obunachilar biza, ya'ni 800 likedan keyin bereja bor edi. Esilada bo'lsa, kim videoni ko'rgan bo'lsa, berejani endi amalga oshiramiz. Bereja nima u? Sizlarga aytib o'taman. O'kelar, bilsanglar agar mabu ya'ni mabu oligarx o'ziga ikkinchi ofis qo'yardi va garaj uch narsasi bo'ldi buni boshlik. Bo'pti. Undan ko'ra biz o'kelar nima qilamiz? Berejamni, mana berejam qanaqa edi? Berejamda biz o'zimizga ya'ni onlayn magazin, ya'ni onlayn magazin emas, do'kon ochaman. Mini market ochaman. Va o'kelar mini marketda jitlar bilan hamkorlik, mana jitlar bilan boshlab birga hamkorlik qilib oligarx qayerda ketyapti? Jitlar bilan birga hamkorlik qilib, mana kartoshka, sabzi ili bo'shanda bug'doy olamanda birga o'shalarni ko'paytirib, sal oshirib sotamiz. Shuni o'qisam dehqonlar bilan kelishib olib, shuni o'qisam chotki bo'ladi. Unda men ustaga telefon qilib, o'z telefonimni olib, ustaga telefon qilib aytishim kerak. Men garajdan bitta ertagacha, men bitta o'sha bitta mini marketcha bo'lish kerak. Davay unga telefon qilib aytamiz. Xo'sh, xo'sh, telefonim qatdi, mana ko'ramiz, va telefonimni oldim. O'g'an kakraz mana xo'sh, ustaga telefon qilamiz. Alo. Qanday yaxshimisiz, tiyimsiz? Qarochi, menga mini marketcha kerak. Ertaga kelib qurib keta olasizmi? Anaqa mini marketim uyim oldida. A pulni o'zim siz bilan gaplashib olaman. Rahmat usta aka. Bo'ldi obunachilar. Usta aka bilan gaplashdik. Demak, o'zimiz uxlab turamiz va o'kelar uje ishi boshlaydi usta aka. Usta aka bizani mini marketimizni qurib yuboradi. O'ka kras mana yomon yotibdi. Mayli, necha. Undan ko'ra o'kelar biz yotib mazza qilib dam olamiz. Ertagacha mana bu yerda mini marketcha bo'ladi. Uu! Ketdi. Yaxshi, yaxshi tong, yaxshi tong va o'kelar sizga mikrofonga qarshida har doimday aslida o'kelar yaxshi. Voy! Tutaman ko'zlarim ishonmayapti. Wow! Juda ko'maniki bo'lsa. Lema, manim jamaniki Lider Market. Wow! Vashi yu asalu shakaru voy mana buni qaranglar lipoyta sabzavotlardan bor. Wow. U olmalar, sabzi, kartoshka, voy banangacha bor, hatto savatchagacha ham bor. Wow, o'tirib ishlatgan ishchi o'rin. Uy, yozib o'tiraman. Voy kassa, vashi yu. Voy Coca-Cola. Voy, marjunlar narxidan, voy muzqaymoqlarni qaranglar, voy balullar, vashi yo. Biri yo, biri, voy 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 voy, o'yinlar ochib qo'yili, ochib qo'yili. Voy, endi mana bu rani oligarxdan bor, vashi. Yor-vor o'tib ketaman, o'tib yor-voraman, o'kelar. Yaxshi, o'kelar nima deysizlar, bugundan boshlab ishchi olsammikan, mana bu yerda o'tirishga. Ishchi yaxshi, voy, mana bu gursagacha ham bor degan, vashi. Wow, vashi yu. Fuyu. Qo'ma ketib jetlarga chiqing. Davay jetlar, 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 jetlar. Jetal, jetal. Qalaysa yaxshimiz, tinchimiz tuzumizlar. Qarochi, menda yangi market ochildi. Mana bu yerda qarasizlar, Lider Market degan market ochildi. U yerga borib bemalol kartoshka, portochka, banan, manan, yeb ichadigan narsalar, kola, pola hammasini olishingiz mumkin. Bemalol. Birinchi arzon, arzon narxlarda. Vashi, bunaqa narx ko'rmagansizlar. O'tinglar, o'tinglar, gaplashamiz. Bo'ldi, jitlar ham sraz jitlar yurish kelish boshlagan manimcha deb o'ylayapman. Vau, uje mana uje sekin-sekin ishda baraka bo'lsa, voy, bankomat ham bor ekan, voy, voy, kartadan karta o'tkazamiz. Vashi, vashi, mash klass. Ma, deyishlar mumkin, to'g'ri-to'g'ri, ma deyish mumkin. Nima? Lidermarketmi?
Karakazı ki. Karakazı görmüştüm. Hani bir tane mal... Okuysa mümkün yüzü bırakma öldürüyor diyor. Korkumu öz bilen halkı koyuyorum. Telefon kurup korkuyorum. Korkum. Alo korkum bu yüzden bu lider. Ne ne malı kıttı şu oldu ayı. Bırak ben bunu ilk taşıyla kancıdız oğuz ki sıkıntılı benim ben bırak. Kartı izlediğiniz beri. Kartı izlediğiniz rakamın da günü doğru kancı. Farkı yok değil mi? Böyle şunu yok kıverirsiniz böyle. Ama kartı rakamı. Ha böyle taşı. Taş ordum bul. Şimdi çok kolay baş ordum bu maşını. Özüm ortaya tur benim hani medisi. Bul. Ordum bu ne bile yok falan sen. Kendi lider bankrot. Aha yaxşı. Bugünkü savdo zor boldu vaşi. Bugünkü savdo gedetə bir 4-5 min dollar başa qaldı. Bugün kunu gibi bilan şaqa işləsən vaşi. Özü. Nə bu? Bu lider. O. Assalamu alaykum. Kelin. Ben bir yolda ne kattı şeyde özünce? Lan şu... Ne konu ne çok? Market açıkandı, kanaka ne konu ne? Ne konu ne bitti? Çırakı ziyonu diye oturdu lan. Kim etti? Hakim bu etti. Tez düzdüresen bir yolda. Hop. Hopti. İrti gel kendim hangi buzulma gelmesi özünün ne? Hop. Vay, ma bu. Benimce aligarga etken o, iç kora. Vay, o'shinga hokim bo'yga pul berganmikan, ha? Hokim bo'y buni qilmadi-yu. Men telefon qilaman hokim bo'yga, yo. Alo. Ey, assalomu alaykum hokim bo'y, yaxshimisiz, tinchmisiz? Zo'rmanmasi, ishingiz qanaqa, cho'tkimi? Ha, kenayim qanaqa qirdilar kenayim? Yaxshimisiz? Ha, hokim bo'y aytgancha, meni marketimni buzdir deb odam yuborgan ekansiz. Nima bo'ldi o'shanga? Noqonuniy joy ekan, qanaqa noqonuniy joy bo'lishi mumkin? Aa, etkençe sen anak edin ha, lider edin ha. Daha onu okulun necege koygen sen, buzdırıp taşıysan ben bilmeyim ha. Tezro buzdırıp taşıymasın, yerdeki odamların boru buzdırıp taşıydı ottu. Atak hokim bu, anak kılar diye çoy boy degen diye, iştirmakı, dolar degen diye, nema deyisiz? Oho, boşkaca ya, bu oldu ki canım ben bugün sen üyünge odam ha. O şey boktu sen bilen bir ya, halk oğlamı sen bilsin, okey? Aa bo'ldi hokim bo'yi bemalol kelavering men sizga eshigim ochiq bo'ldi pullarini sizga berib yuboraman kelavering. Etdimmi men shu oligarxdan etdimmi men hokim bo'yidan hal qilaman deb eshigimni yopib keting. Xo'p davay men bilan yopib ketamiz. Ketdi bir kol o'sha oligarxga borib bir ya vallohi Ahrorbekka borib bir mazasini qochirib kelaylik bir yana qanaqadir lampalarga kirib lampo ili ferat lampo tutib. Ooo koşunu kalleysiz, yakışımsız, timsiz, ahrar bey, zorma işle. Ha lider marka koşu oldum, kodiz mi? Ha bildim. Ha o değil mi var, ne kadar o olsun, kere bu se? O tanrı soda olası, koşuklarım. Haa, da o değil mi var. Yakında bittesi karoçi, okun baba geçipti, karoçi no konuni, joy tipi yoptarasan, yo bi o depti de, bitti kotta bola, pulli bor bola de. Karende koşuşmaka insofs odamlaya bor de, karende. Ettim, hokim bo'yga telefon qilib etdim. U hokim dedim, karota agar mana buzdirsang bo'ldi dedim. Kodda sandan kodda o'kalga yetib beraman dedim. Hokim qisib qoldi. Tamam bo'ldi, buzdirilmaydi, ko'rdingizmi? Halq tashiyman, demi? Agar birorta problemangiz bo'lsa, aytmanga yeting, bo'ldi, halq tashiyman sizlarni. Bo'ldi. Birorta problemam shunday aytaman, bo'ldi, halq. Ichkariga kirib oling, karoçi, şu desiniz bir yakında siz Lambo otengansız he Lambo bana. Lambo otengansız. Ne? Sekin yakında bana Bugatti korama ana Bugatti. Bugatti? Da Bugatti. Bugatti korursan başı zor bulurdu başı. Siz yoksa garajın zorunu kılama başı. Planda bor planda. Ha mayli qo'shni. Mayli qo'shni. Gazini bosing. Omad tilayman sizga. Ishingizlarga omad, sog' bo'ling. Abbapti, uyga tezroq boray, yomg'irda shalab bo'lib ketdi. Voy qop. Men shalab bo'ldim. Ha, o'zicha mehribon, o'zicha mehribon. Ha, shalab bo'lmaymiş. O'zicha mehribonsan, ya. Xitakorlar. Ye, ochil. Hop. Yaxshi. Vau, yaxshi ostali. Okela hokim buvani ko'ndirdi. Hokim buvaga endi normalligina pul beramiz. Endi okela plan C ga o'tamiz. Ya'ni plan C qanaqa? 1.5 ming dollar aytanki, men plan C ni o'zim aytib beramasligi, plan C qanaqaligini. Bu okeyle oligarhını sindiramız yakında. Biz yani bir Bugatti Minilu dedi. Okeyle uçun, obuna buluyla,
qilsangiz o'tish uchun like bosinglar va kommentariy yozib qoldiringlar. Oligarxni qanday yedirish bo'yicha kommentariy ko'proq yozib qoldiringlar, bir yediringlar oligarxiya. Faqat bizdan yedirmasdan. Okeylar, bilishingizga mana plan B imiz o'xshadi. Bizlar lider market ochib oldik. Vay vay vay. Endi okeylar o'tirib olib, plan C'ni tuzish harakatini boshlaymiz. Voy, menimcha mana shu yomg'irda ham mana shu keldi-yu, mana shu yerda yuribdi, mana shu yerda oligarx bor. Voy, mana mana mana. Voy. Krisi hiç oturmadı, ne yapıyorlar, yapıyorlarım. Mayla mayla, ben bilmiydi. Wow, turşu kayla, wow, koç gitti, mayla mayla mayla. Hop, plan C'ye uçuş vakti geldi. Okeyle, plan C'ye uçuş lan koyuladı. Like posuyla, fısio. Bir yarı bitti like'dan gelin plan C'ye, plan C'ye kanak hali getirildi. Uçuşun okeyle, like posuyla. Oligarhı, bir mazasını koçuruyla ya. Mayla. Bize plan C'ye uçuşu vakti geldi. Mayla, plan C'ye boşluğunda tuzamızı da bekletti. Lider, uçuşun arasına yangıcı rejim. Yangıcı rejim ne dedim ha? İşte kaldım. Aha demeyim ben o yangı rejim ne zaman basana bu kadar kapıydı. Ama çık bitir olarak bulama ya. Kelidir ben marketin ne madur kul babı yok otuşum gelim. Şimdi sefer kanal yok otuşum.